بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا سيز أزيزلرنا برشدارينجزن مبارك رجب آية كرب كيلغانلغي بلن تبرك ليمن مبارك بات إتمن أنا شندي مبارك آية ده ينا بر خيرلي إشن تدبير بولب تربت بو هم بولسا مرهوم استازمز شيخ محمد صادق محمد يوسف حضرت لرنين تفسير هلاللارنا 30 جزء انا تقديماتي هم ده شو بلن برگلت استازمزين دعالاري استقلاري مقصدلاري فقلگن بيوك خزمتلارنين سمرسي أولاراق بز أولارغا شاگرد بولب تعليم و تربية ديگن كتابنا يازب تغتدك منا بغن انا شو كتابنا هم تقديماتي خوشالاق بيرام الله تعالى بو هر بر كتابلارنا برچلارمز اچون اكي دنيا سعادتيگا يرش محلقمزگا سببچه ايلگن بولسن. بو كتابنا يازشتن اساسي مقصدلاردن برهم استازمز شيخ حضرتلارنا قلگن بيو خزمتلارنا دوام اتترش ularning meroslaridan xalqimiz yanada unumliroq foydalanishlari uchun imkoniyat yaratish. Qolaversa, ko'pgina talab ilmlarimiz ilmni aynan qaysi fandan boshlashlik, qanday ustozlardan ta'lim olishlik, olgan ilmlarini barakasini ko'rishi, natijasini ko'rishi, undan xayriya topishi yoki ba'zi birlarining zihnlari, xotiralari, hofizalari susroq bo'ladi, zaifroq bo'ladi. Ana shuni kuchaytirish vositalari, uni sabablari va hokazolar to'g'risidagi umumiy ma'lumotlarni yig'dik. Bir necha yillar davomida ustozimiz marhum shayx hazratlaridan olgan ta'limotlarimizni, tarbiyamizni mana shu kitobda imkoniyat darajasida ifoda etdik. O'ylaymanki, bu kitob nafaqat talib ilmlar, balki talib ilmlarning ota-onalari, ularni parvarish qilayotgan murabbiy ustozlar, muallimlar va xosatan talib ilmlarning o'zlari va butun ilmga qiziqadigan, ilmga oshno bo'ladigan, ilmga muhabbatli, zavqli, shavqli bo'lgan har bir inson uchun inshaalloh manfaatli bo'ladi degan umidimiz bor va bunday xayrli ishlarimiz yanada keng ko'lamli bo'lmoqligini Alloh taolo muvaffaq qilsin. Bu xayrli ishlarni yurtimiz, xalqimizga Alloh muborak aylagan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.